Kecha qattiq charchab, ishdan uyga qaytdim. Uyga kelganimda ayolim menga charchagan ko'rinasiz. Biroz yotib nonushta tayyor bo'lguncha dam olib oling dedi. Haqiqatan ham xonamga kirdimda joyimga yotib ko'zlarimni yumdim. Va bu ko'zlarimni faqat muazzinning asr namoziga aytgan azonigina uyg'otdi. Xonamdan chiqdimda oshxonaga kirib ayolimdan "Hayotim, nonushtaga nima tayyorladingiz?" deb so'radim. Biroq ayolim jim edi. Ayolimni bu tasarrufidan ajablandi. Chunki mana 40 yil deganda oramizdan hech qanday xafachilik o'tmagan edi. Oshxonaga qizalog'im ham kirib qoldi. "Qizalog'im, suvni uzatib yuboring" desam, u ham onasi singari gaplarimga javob qaytarmay jim o'tirar edi. Men goh jahl qilar, goh hayratlanib jim bo'lib qolar edim. Odobli, farosatli qizim men so'rasam indamay o'tirsa-ya. Bir payt ayolim qizimga nonushta ham tayyor bo'lib qoldi, borib otangni uyg'otgin dedi. Men bo'lsa hayratlanib qotib qoldim. "Hayotim, nimalar deyapsan? Axir shu yerdaman-ku" dedim. Lekin ayolim javob qaytarmas edi. Ozgina vaqt o'tib, qizim hadiksirab yugurib kelib qoldi. "Ona, ona, dadam joylarida qimirlamay yotibdilar, nafas ham olmayaptilar" dedi. Ayolim qo'rqib xonamizga yugurib kirib ketdi. Men bo'lsam qichqirar edim. "Nima hazillashayapsizlarmi? Axir shu yerdaman-ku" deb. Ayolim va qizim ortidan men ham xonamizga kirdim. Men ko'z bilan ko'rayki, joyimda xuddi menga o'xshagan odam yotar edi. Balki xuddi meni kiyimlarimni kiyib olgan edi. Men dahshatlanib qotib qoldim. Ayolim joyimda yotgan kishini quchoqlab yig'lay boshladi. Bolalarim bo'lsa u kishini turtib uyg'otishga harakat qilishar edi. Ko'p o'tmay ota-onam, qarindoshlarimiz ham kelib qoldi. Otam va onamni yig'lashlarini ko'rib dosh bera olmadi. Onam oldilariga keldim va "Onajonim, nimalar bo'layapti? Nega meni eshitmayapsizlar?" deb so'ray boshladim. Lekin shoyat meni eshitsalar. Uyimizni odamlar bosib ketdi. Hamma kelib marhumni haqqiga duo, ota-onam va qarindoshlarimizga sabr-bardosh tilab ketishar edi. Men bo'lsa bor ovozim bilan qichqirar edim. "Axir men yoningizdaman-ku. Nega ko'rmayapsizlar? Nega eshitmayapsizlar? Nega payqamayapsizlar?" der edim. Ayolim oldiga borsam, ko'z yoshlarini ko'rib adoyi tamom bo'lar edim. Mayitni yuvishdi, kafanlashdi va tobutga qo'yib, masjidga ko'tarib olib ketishdi. Men ham ular ortidan ergashib borar edim. Tobut ortidan meni nimadir tobut sari tortar edi go'yo. Tobutni masjidga qo'yishdi. Odamlar janoza o'qish uchun jamlanishdi. Men tobut oldiga asta yaqinlashib, tobutni ochib ko'rdim. U yerda mening jasadim yotar edi. Unga termulib qarab qoldim va to'satdan o'likni ko'zlari ochdi. U menga qarab dedi: "Endi bizning ajralishligimiz vaqti yetib keldi. Endi men turpoqga, sen bo'lsa Robbinga hisob-kitob bergani qaytasan. Yana dedi: "Sen bilan 40 yildan oshiq vaqt birga bo'ldim. Endi sen hisobga, men bo'lsam turpoqga qaytaman. Bu gaplarni aytishi bilanoq men tobut ichida paydo bo'lib qoldim. A'zolarim endi menga bo'yin sunmas edi. Ko'zlarim ochilmas, tilim qimirlamas, jasadim harakatlanmas edi. Biroq quloqlarim imomning takbiri va odamlarning pichirlashlarini eshitar edi. Ozgina o'tib, turpoq sochilgan va odamlarning qadam tovushini eshitdim. Keyin esa jim bo'lib qolishdi. Ancha o'tib, men tomon yurib kelayotgan qadam tovushlarini eshitdim. Ichimda, nahotki kelayotganlar bu munkar va nakir bo'lsa, balkim bashorat ila kelishayotgandir, dedim. Bo'ldimi? Shumi endi nihoyam? Nahotki bunchalar oson bo'lsa, nahotki bunchalar kutilmagan bo'lsa bu nihoya. Hali vasiyat qilishga ham ulgurmadim-ku. Telefonim qani? Qilgan gunohlarimni o'chiray. Hali aytishim kerak bo'lgan gaplarim bor. Hali qazo bo'lgan namozlarim, ro'zalarim bor. Tavba qilmagan gunohlarim bor. Robbir ji'un la'alli a'malu solihan fi ma tarakt. Robbim meni qaytargin. Shoyat tashlab o'tgan amallarimni qilib qolay, deb qichqirdim. Osmondan "Yo'q, yo'q" degan tovushni eshitdim. Ko'p o'tmay qizalog'im "Dada, turing" deb uyg'otib qoldi.
Men bo'lsam terlab uyg'onib ketdim. Qarasam tush ekan. Qizalog'imni ko'rgan onimoq bag'rimga bosib oldim. Qizim chiqib ketgach, o'tirib o'zim-o'zimga dedim. Mana nafsim qaytib kelding. Qana endi menga ko'rsatchi, qanday amallar qilishligingni. Meni dunyoga qaytargin, meni dunyoga qaytargin, deb afsuslanib qolishligingdan oldin. Amal qilishlikka shoshilgin ey nafsim. فما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت هیچ بر جان ارتگه نمه بولشنه بلمس و هیچ بر جان قصه یرده اولشلیگه نبلمس